Orzularım armon endi, yuragimda gumon endi. Vaqti kunlarni ko'rarmikin men? Parilarim, jon qizlarim, siz mani qaro ko'zlarim, to'yingizda bo'larmikin men? Yig'lamayman bu dunyoning changallaridan. Soxta vijdon ko'rinmadi niqoblaridan. Har taraf tuzoq, ko'rinmaydi uzoq. Manzilga yetib boramanmi yo'q? Parilarim yo'q, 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 yo'q. Qo'llarimiz bir-biriga yaqin qolganda bo'lmadi bir imkon. Yurak yurak urganida kasalman qara olmaydi bir inson. Orzularim armon endi, yuragimda gumon endi. Vaqti kunlarni ko'rarmikin men? Parilarim, jon qizlarim, siz mani qaro ko'zlarim, to'yingizda bo'larmikin men? Bilaman, hozir senga juda ham og'ir. Lekin sabrli bo'lishing kerak. Oyin seni ko'rib turibdilar. Ular uchun ham yashashing kerak. Bilasanmi? Meni ham boshimdan juda ko'p narsalar o'tgan. Menga nima seni boshingdan nima o'tgani? Nima xohlaysan mendan? Onamni senlar o'ldirdilaring. Senga o'xshagan jinnilar o'ldirdi. Meni tinch qo'y, yo'qol ko'zimga ko'rinma, yo'qol ko'zimdan. Nariyolada nima bor? U yoqdami, ishchilar yotoqxonasi. Qani o'tiringchi. Aka? Maqtaganingizcha bor ekan. Mijozlarim Jakobu? Ye aka, men sizlarga yomon joy tavsiya qilarmidim? Qo'qon sentrida joylashgan. Mijozlarim rasa o'rganib qolishgan betga. Bu joyni sotib olgandan keyin
ishchilarni oshpazini olib qolish kerak. Albatta. Shunda hammasi zo'r bo'ladi. Tushunarli. Ano, biz tomonga kelayotgan xo'jayin emasmi? Shu joy yordamchisi. O'zicha hamma ishchi qo'liga olganda. Ey, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kesilar aka, bezovta qilib qo'ymadingmi? Yo, yo, bemalol. Bezovtalik joyi yo'q. Nima xizmat akalar? Shohratjon, bular Jamshid aka. Toshkentdan kelishgan. Aka, bular Shohratjon. Shetdi, ish boshqaruvchisi. Tanishganimdan xursandman. Men Ahrorbekman, Qo'qondan. Aha. Uka, xo'jayiningizni chaqirsangiz. Bir ikkita masala bor edi. Shuni hal qilib yubordik. Xo'jayin hozir safardalar. 3 haftalardan keyin kelib qolishadi. Nima masala edi? Menga aytaverasizlar. Xullas, xullas aka, meni taniysiz-a? Ha, 1-2 marta xo'jayinni oldida ko'rganman. A, xo'jayiningizam meni tanidilar yaxshi. Ular bilan ancha yillik qadrdonmiz. Gapni qisqa qilib aytganda, shu joyni akam sotib olishlari kerak. Tushunmadim. Sotib olish kerak? Ha, sotib olish kerak. Men bu yerda katta biznes qilmoqchiman. Lekin bu yer sotilmaydi. Kimdan chiqqan gap bu? Bu joyni sayfxonadan chiqqan. Sizgami? Yoki bulargami? Uka, a buni xabari yo'q-ku, sotiladimi bu yo sotilmaydimi? Yo'q aka, sotilmaydi. Buni siz hal qilasizmi? Yo'q, xo'jayin hal qiladi, lekin sotilmaydi. A bo'pti-da, xo'jayin sotaman deyshgan. O'zlari aytishgan. Keyin xo'jayiniz bilan ozgina oldi berdimiz bor. Unaqa bo'lsa, xo'jayin kelganda kelasizlar. O'shanda gaplashib yuborasiz. Ungacha men sizlarga yordam bera olmayman. Aka, yana kelamiz-a? Mayli. Sog' bo'lasiz. Sog' bo'ling. Aka, bu odishchi, siz uni gaplariga e'tibor bermang. Hammasini menga qo'yib bering, bu yog'ini men o'zim hal qilaman. Gapirgan gapini qarang buni. A bu sotmaymiz deyapti-ku bular. O'zi aniq sotamiz deganmi? A xo'jayinga ham aniq sotamiz degan ekan. Ularga ishonib ishni boshlaymiz deb turibdi. Es sotiladi aka, sotiladi. U joyi xo'jayini bilan meni oldi berdim bor. Sotasanmi deganman, sotaman degan. Yo siz menga ishonmayapsizmi? Ha, endi bular boshqa gapni aytayapti-da. Xo'jayini kelib yo'q deb turib olsa-chi? Ey, yo'q demaydi aka. Agar sotmayman deb turib olsa, Jahongir akaga aytamiz. Bittada hal qilib berishadi. Kim u Jahongir akang? Ye, Jahongir akani tanimagan odam yo'q-ku. Qo'qonni ko'chasini ushlab qo'ygan. Endi shu desangiz aka, sizlarni ishlarini hal qilib berishadi. Salpal bu temadan xabari bor. Siz akangizga aytaring, kelursizlar Jahongir akani oldilariga birga kirib chiqamiz. Men o'zim olib kirib chiqaman aka. Keyin bizaga muammo bo'lmaydimi? Ye aka, xafa qilyapsiz. Siz meni aytganimni qilavering. Hammasi zo'r bo'ladi aka. Joy sizlarniki bo'ladi. Lekin foydadan ulushim berasiz. Shu sharti bilan. Xavotir olmang. Toshkentlik bolalar bitta gapiradi. Bo'laveradi aka. Atayki Qo'qonlik bolalarning ham gapi bitta bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Thank you.
Qayerlarda mana? Sen endi kim bo'lding? Odam? Ha, yo'g'e. Hayvonni bo'ylabman. Haqorat qilmang meni. Kimsan dedim, gapirsang-chi. Bekzodni yaqinaman. U men haqimda nimadir dedimi? Aytaveraymi? Ha, gapirsang-chi, namuncha chaynalding. Qotilagansiz-u. U seni aldayapti. Keyin yaxshisi meni qo'yib yubora qo'ygin. Istaganingcha pul beraman. Xohlasang yangi mashina beraman. Ha, agar xohlasang, yangi dang'illama uy beraman. Maza qilib shaharda yashaysan. Faqat qo'yib yuborgin. Men pulga sotilmayman. Eshitmayapsanmi? Senga hamma narsa qilib beraman deyapman-u. Isqini o'tiring. Shoshmasang-chi. Hey, to'xta. Endi nima qilaman? Dori ichib oladigan vaqtingiz bo'ldi. Kechirasiz. Yaqinda onasi o'tgan yigit bor edi. Men so'rab kelmadimmi? Menimcha u odam boshqa kelmasa kerak. Yuring, doringizni ichib olasiz. Nima gap? Anaqa aka, zarur gapim bor edi. Qo'qon tinchmi ish qilib? Tinchmasdi aka. Yangi tadbirkorlar juda o'zlaridan ketib qolishibdi. Kim aka o'zidan ketadigan? Shu qo'qonlik balda aka. Shu. Bittasi restoran ochgan. Xo'sh. O'sha joyni noqonuniy qilib o'zlashtirib olibdi. O'zi aslida u joyni Toshkentlik bo'lib olish kerak edi. Keyin ular kelsa hayda boribdi. Shunga chaynalma maqsadga o'tgan. Xullas o'sha restoranni Toshkentlik bo'lib sotib olish kerak. Men nima qilishim kerak? Ha, o'zingiz bir ko'rinish berib qo'yasizmi degandim-da. Sen boshimni qotirmagin-da. O'zing shug'ullangan bunaqa ishlar bilan. Mani bunaqa restoran, pestaranlaringga aralashtirib yurmagan. O'zi aralashtirmoqchimasdim. Shunchaki katta gapirib yuribdi-da. Qo'qon meniki deyapti. Yomon-u. Ha, bu qo'qon shamol uchirib ketmasin yana. Men ham shuni aytaman-da, aka. Keyin bilasizmi?
Ha bo'ldi, bo'ldi. Sen bor vurgin, men kerak bo'lsa o'zim chaqiraman seni. Ana Toshkentli ballar ham Qo'qonda yurishibdi. Har ehtimolga qarshi aytib qo'y degandim. Aka, mayli, bo'pti. Orzularim armon endi, yuragimda gumon endi. Vaqti kunlarni ko'rarmikin men? Parilarim, jon qizlarim, siz meni qaro ko'zlarim. To'yingizda bo'larmikin men? Yig'lamayman bu dunyoning changallarida. Soxta vijdon ko'rinmadi niqoblarida. Har taraf o'tozoq ko'rinmaydi uzoq. Manzilga yetib boramanmi yo'q? Barilarim yo'q, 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 yo'q. Qo'llarimiz bir-biriga yaqin qolganda bo'lmadi bir imkon. Yurak yurak urganida kasalman qara olmaydi bir inson. Orzularim armon endi, yuragimda gumon endi. Baxtli kunlarni ko'rarmikin men? Barilarim, jon qizlarim, siz meni qaro ko'zlarim. To'yingizda bo'larmikin men? Haligi menga qara. Meni qachon o'ldirmoqchisizlar? Nega sizni o'ldiramiz? Men qondan qo'rqaman. Menga qara. Nima sen o'zingni shunaqa telbaligiga solasanmi? Yo shunaqa bir g'alatiroq tug'ilganmisan? Bu nima deganingiz? Odamni ko'ngliga tegadiyam demaysiz? Senda ko'ngil bormi? Ha? Mana bu yerimda bor. Tovba. Haligi nima deysan, gapir. Kechadan beri bir joyda o'tiribsiz. Zarurat. Zarurat bo'lib qolsa ishlatasiz. Bo'tdi. Yaxshi o'tiribsanmi?
پیدو بولدین؟ کنخه گور؟ خلو اولشم گه بارکو؟ نمقلیبسم بویرد اخماق؟ سین امومن کم کرگیست بویرگم؟ قارا اولین؟ محبتن قرنداشه من دودم؟ کرگیز وارده؟ السلام علیکم السلام علیکم پاچه یخشم سیز بکیم یعنگ میکمان مه؟ دنشین جیانم تاغم مغلی تاغوه چیم بلده جده یخش خرمداشتر من پاچه یخشم سیز یخشم سیز لیکن سیزنه تنمسی کم من او خاقت سیزگی امومن گپرمگنه کم من چی تیل دیده جده یخش ده نمگه یخش کتوه میسن خانه اوترین جدیم یخش کتوالدم لیکن اونه اشی ضروره کن برو کرگه نکربده خواسر که اتماخ چی ببتروده خواه بروگی که گندم لیکن اویلاب قرسم سیزنه کرمگرم گنچه ببته بر خفته اون کن خواسم میکنه پاچه جده تاره گپر یفسیز مرخمت اوترین بیمالال خود دو ایزدگی ده خسکلین وزیزه یوغه ایتم کو بیلیتی بارکن، کترکن آنسه، نگه اون دیدی افسن بلر چرچپ کگن، براز دمالسن، دردلشیلر که نیسه یکارگه، بیرده بیلیاردم بار زور بیلیار، برگلیده اوینیمز خب کتمن یقال کزمدن، یقال کزمدن، یقال کت، کت من بیکارگه که مدم جانگنم منگه ایلی من ککیده بیرسن بیرسن، شنده کت من ایلی که من اول سمن برمیمن ببلده بر تینم برمیمن، چون یفزم ما؟ بر تینم خلشون اقام ما؟ پاچه جان؟ پاچه؟ وزینو اوچیر، اوچیر وزینو اوچیر، اوچیر خورسن خاضر آنسه ای شو یردم سن هی دیدم شو یردم سن کرمه بو چاقردیز مه نامون چه خالیگی من دوکانگی چکب گلشم کرک نمه کرکی ده ای توریم اوزم اپ که بیرمه ای تالمی من اوزم چکشم کری من سیزی خویوار آمی من خوچ که ایسیز چه قیق قیم خوچردم قیر درگی من بلمی منو قولمی یه چه خوگین شنده دکنگی بارب کشم کری من سیزی چکز آمی من ای توریم اپ که بیرمه نامون چه چینل مسین بو ایالان نرسسه یه چه قایان قولم برابر چه قزامی منده اونده یا قال کنده ایمه جنورسن یا پیشینه بوده احمق دودر خیت بای خیت بای
Şehirdamız ha? Esselamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Kaleysen. Tuzumsuz. Tuzumuz ha? Rahmet. Abi kubeyi tırtacağım sen o bulanı. He rahmet berekesini versin. Yakşı yakşı. Anunu makul yaptı. Bu narsı yedi mi? Hiç narsı yemedi. Oturttı. Cahlı çıkka. Cahlı çıkka. Seni yine koyma yaptı mı? Ya. Yakşı. Seni yan. Oğrak koydum. Ya be. Ayıp gibi yürümeysen indi. Akem sizu. Anu işlerini halkı varlı yap çık biteme. Böptü mü? Bayılı. O zine tiyat kıl. Bu narsı kereyi bozu tortun mu? Ama narsı var. Rahmet. Bayılı rahmet. Çerçe mi? Rahmet. Hoş. Endi tan olasan mı? Hiç narsanı tan olmayman. Çünkü men dadeni öldürmeganman. Nima? Meni videoga olib militsiyaga topshirmoqchimisan? Sen meni shantaj qilyapsan. Qiynasam o'zi bo'yniga oladi deb. O'ylayapsan-da, ha? Menga qara. Vaqtni bekorga o'tkazyapsan. Yaxshilikcha tan ol bo'ldi. Sendan boshqa hech narsa kerak emas. Maqsading nima? Yoki o'ldirishmi? O'ldira qol unda. Nimani kutyapsan? Men senga o'xshab qotilmasman. Shunchaki qarshimda tan olishingni xohlayapman xolos. O'ldirmasang, nimaga unda meni tegib topshirmayapsan? Seni bir yoğu bilen işin bulmasın. Öptü mü? Sen benge fakat yapır versen buldu. Ait. Nema uçun dadamı öldürdün. Eğer ait sen, senge söz ver ama korkma. Cesur bu hakta umumen bilmiydi. Öp mü? Belkem seni koy varşım hem mümkün. Cesur bilse, o zige kıyım buladı. O irodasiz bola. O'ziga biror narsa qilib qo'yishi mumkin. Mana, sekin-sekin tan olishni boshlayapsan. O'z davom etchi. Dadam bilan o'rtaylardagi bo'lgan ishi. Birov bilmasligi uchun ularni o'ldirdingmi? Gapir. Men hozir o'zimni ancha bosib olganman. Senga qo'limni uchini ham tekkizmayman, so'z beraman. Faqat tan olsang bo'ldi. Ovora bo'lma. Mendan hech narsani eshita olmaysan. Eshitaman, eshitaman. Vaqt kelib bar tan olasan. Hech qachon. Mayli, unda qancha vaqt kerak bo'lsa, shuncha kutamiz. Vaqtimiz bemalol ku, to'g'rimi? Yaxshi o'tir.
aşkım özümni yoqib ko'nglimiz qasrini qilar qancha nido eshitgan so'zimni suygan bu dilimni qara yondirdi ishq mehrim so'ndirdi ishq yo'qqa chiqdi bu ishq Süygen bu dilimni qara yondirdi ishq mehrim so'ndirdi ishq yo'qqa chiqdi bu ishq yodimda menga ko'p dedilar unga bog'lamadim so'ngida Sening hislaring nafratga bo'ldi kafil Nega ko'ndi bu ish Nega so'ndi bu ish Yolg'on bo'ldi bu ish Yomon bo'ldi bu ish Nega ko'ndi bu ish Nega so'ndi bu ish Yolg'on bo'ldi bu ish Yomon bo'ldi bu ish Meni yodimdan chiqdi Sevaman deyishi Endi istamayman Yonimda bo'lishi Mana nelar bo'ldi Gumon bo'ldi bu ishq Tamom bo'ldi bu ishq Yo'qqa chiqdi bu ishq Mana nelar bo'ldi Guman bo'ldi bu ishq Tamom bo'ldi bu ishq Yo'qqa chiqdi bu Ovqatlanib oling singlim. Yaxshi ashula aytarkansan. Qo'shiqchi bo'lishni orzu qilganmisan deyman. Yoshligimda shunaqa orzuim bor edi. Lekin sharoitim to'g'ri kelmagan. Puling yo'qmi? Nolimayman, bor. Megzotga qanaqa tanishsan? Begzotning rahmatli dadasi Farhod aka vaqtida menga yordam bergan. Ota-onam erta o'lib ketishdi. Ikkita singlim bor. Ularni uzataman deb Rossiyaga ketganman. Ishlashga. U yoqda rasa qiynaldim. Pasportimni olib qo'yishdi. O'sha paytda Farhod aka pasportimni olib berib yordam bergan. Shu bolalari bilan og'aynidek bo'lib ketdik. Shuning uchun yordam beryapsan. U ham sendan foydalanyapti-da. Yo'q. Men o'zim yordam beryapman. Farhod aka uchun. Lekin ularni o'ldirib gunohga botibsiz. Nima deding? Bor yoqol chiqib ket. Ham men jonimga tegdilaring. Senlar nimani ham bilardilaring? Chiqib ket yoqol. Ahmoq. Ah!
Orzulara marmon endi, yuragimda gumon endi. Vaqti kullarni ko'rarmikin men? Parilarim, jon qizlarim, siz mani qaro ko'zlarim. To'yingizda bo'larmikin men? Yig'lamayman bu dunyoning changallaridan. Soxta vijdon ko'rinmadi niqoblaridan. Har taraf o'tuzoq ko'rinmaydi uzoq. Manzilga yetib boramanmi yo'q? Parilarim yo'q, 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 yo'q.